Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizni kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz Hunji modelidan 200 kubalik mototsiklimiz Buxoro viloyatiga qarab ketyapti. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Viloyatlarga dastavkalarni qilib yetkazdirib beramiz. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Naqd pulga 25 million 500 ming so'mga dastavkasi bilan qildirib beryapmiz. Bundan tashqari elektrik mototsikllarimiz hamma turidan sotuvda mavjud. Kabina, bez kabina, benzinli mototsikllarimiz 800 kilogramdan boshlab 4 tonnagacha mototsikllarimiz sotuvda mavjud. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz kreditga o'sha hokim yordamchisi orqali yetkazdirib beramiz. Hokim yordamchisiga borib ariza topshirasizlar, tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan elektronniy ключ parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnomalarni qilib yetkazdirib beramiz. Hammasini garantiyalari beriladi albatta. Viloyatlarga dastavkalari bor. 200 kubalik Hunji modelimiz o'sha Buxoro viloyatiga qarab, xudo xolasa yo'l oldi. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumani O'smat povorotida joylashgan. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz hokim yordamchisiga ariza topshirasizlar, tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan elektronniy ключ parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazdirib beramiz. Kvadrotsikl so'rayotgan akalarimiz uchun 2 tonnalik kvadrotsikllarimiz ham sotuvda mavjud. Narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 33 million so'mdan qilib beramiz kvadrotsiklarimizni. Alt Motors brendi ostida ishlab chiqarilgan kvadrotsiklimiz 2 tonnalik 250 kubalik motor, rasxodlari 6 ta rasxod qiladi. Narxini 36 million so'mdan qilib beramiz. Alt brendidan. Chorva model so'rayotgan akalarimiz uchun Chorva modellarimiz 2 tonnalik 27 million so'mdan qilib beramiz. 2 tonnalik 140 ga 220 kuzov. Barcha turdagi mototsikllarimiz hammasi sotuvda mavjud. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz o'sha hokim yordamchisiga ariza topshirasizlar, tavsiyanoma beradi. Undan so'ng yagona darchadan elektronniy ключ parol olib Telegramdan tashlasalaringiz, onlayn shartnoma qilib aytilgan manzilga yetkazdirib beramiz. Benzinli mototsikllarimiz 800 kilogramdan 4 tonnagacha, elektrik mototsikllarimiz 1 tonnalik pol kabina, bez kabina hamma turdan sotuvda mavjud. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Kanalimizga yangi kirgan akalarimiz like, podpiska bosib esdan chiqmasin. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumanida M39 asosiy trassada joylashgan. O'ng tomonga Samarqand viloyatiga, chap tomonga Toshkent viloyatiga qarab ketadi. E'tibor uchun rahmat hammaga. Bo'ldi.